ishlagandagi tajribamga asoslangan holda. Azizlarim, umumiy mijozlar bilan ishlaganda ayni pul borasida menga murojaat qilayotgan mijozlarni 3ta toifaga bo'laman. 3ta toifaga. Sizlar diqqat bilan eshitinglar, sizlar qaysi toifaga kirishlaringizni iltimos tushunib olinglar. Birinchi toifadagi insonlar, mana hozir do'stga xabarda ko'rinyapti. Birinchi toifadagi insonlar, mana bir. Birinchi toifadagi insonlar doim pullari bo'lishi uchun harakat qilishadi. Harakat qilishadi. Rosa harakat qilishadi. Lekin shunga qaramasdan ularda pul yo'qligini aytishadi. Ishlaringizda agar shunday ko'p harakat qilib, o'zi istagan natijaga chiqa olmagan, o'zi istagan pulni ishlab topolmaganlar bo'lsa, iltimos bir raqamini bosib yuboringlar. 111, ya'ni birinchi toifadagilar ko'p harakat qiladi. Harakat qiladi. Lekin o'zi istagan pulni topa olmaydi. Shunaqalar bormi ishlaringizda? Bir Instagramda birlar ketdi, YouTube'da ham birlar to'lib ketdi. Demak, bugungi mavzu sizlar uchun, azizlarim. Demak, bugun YouTube'da bundayroq ko'taraymikan? Ha, men bundayroq ko'tarsam yaxshi ko'rinyapti. Yozuvlar. Birlar ko'payib ketdi YouTube'da. Demak, sizlar ham harakat qilyapsiz. Hozir sizlarga juda ham chiroyli insight ochiladi, anglash bo'ladi. Nima uchun bunday bo'layotganligini tushunib yetasizlar. Demak, birinchi toifadagilar harakat qiladi va ularga o'zi istagandek pul kelmaydi. Hech qanaqa natija ularda bo'lmaydi. Bu birinchisi. Ikkinchi toifadagi mijozlar esa ular qandaydir mo'jizaviy tarzda pullari qayerqadir yo'q bo'lib qolayotganligi haqida gapirishadi. Ikkinchi toifadagilar biz dedi harakat qilamiz dedi. Pul keladi dedi. Qayerqadir yo'qolib qoladi dedi. Yo'q bo'lib qoladi pul dedi. Qayergadir dedi pul yo'qolib qoladi dedi. Pulni ko'rmaymiz dedi. Xuddi barmoqlarimiz orasidan dedi. Oqib ketgandek bo'ladi dedi. Agar sizlar ikkinchi toifadagilarni qatoriga o'zingizni olsangiz, ikki raqamini bosib yuboringlar. Ikki raqam, ya'ni pul keladi, pul bor, lekin bu oydan keyingi oygacha yo'qolib qoladi. Mo'jizaviy tarzda pullar yo'qolib qoladi. Xuddiki baraka yo'qligiga o'xshaydi. Xuddi baraka yo'qdek. Mana ikkilar ham bor ekan. Erimda shunaqa deb yozyaptilar. Mana Shahlo Ochilova. Liliya Azizova. Oho, qancha ikkilar bor ekan. Aha, malatsi. Demak, bugun sizlar ham o'zingizga kerakli bo'lgan javobni topasizlar. Xo'sh, uchinchi toifadagilar meni mijozlarim ham men bugun faqat o'z tajribamga asoslangan holda o'taman webinarni. Uchinchi toifadagi mijozlarim esa umuman ishlashni, harakat qilishni istashmaydi. Ular harakat qilishni istamaydi. Ular umuman harakat qilmaydi. Ular kichkina nuqta qo'yib qo'ying, turibdi joyida, hech qayerda harakat qilmayapti. Ular harakat qilishni istamaydi. Qandaydir ichki qo'rquvlar xalaqit berayotganligini aytishadi. Ular o'z biznesini ocha olmaydi. Ochsa xuddiki bankrotga uchragandek his qilishadi o'zlarini. Yurgiza olmasligi, ichki qo'rquvlari mana shulardan shikoyat qiladi-da va motivatsiya tushib ketganini, harakatdan qolganini aytishadi. Agarda siz 3-chi toifadagi odamga kirsangiz, unda 3 deb belgilab chiqinglar iltimos. 3 qo'yib chiqinglar. Instagram. Rayhon Alimova, Aziza, 3.
Mana Instagram'da ham uchrab olgan. Ya'ni stop holati, stop harakat yo'q, bo'ldi, stop turib qoldik. Demak, mana Instagram'da ham bor ekan uchlar va YouTube'da ham uchlar bor ekan, demak. Ko'rib turganingizdek, men hozir 3ta toifadagi odamlarni aytdim va hozir bulardan nima to'sqinlik qilganini men shaxsiy tajribamda sizlarga tushuntirib beraman. Bu 3ala toifadagi mijozlar bilan ishlaganda men ajoyib holatni kuzatganman. Har biriniki alohida, har birining dasturi alohida ishlagan. Ya'ni birinchi toifadagilarni esingizda bor, birinchi toifadagilarni men tepada chizib ko'rsatdim. Harakat qiladi, harakat qiladi, lekin natijaga erisha olmaydi, o'zi istagandek pul topa olmaydi. Ularda ko'proq men tushunishim bo'yicha, meni tajribamda ko'rgan eng yuqori ko'rsatkich bo'yicha noloyiqlik dasturini kuzataman. Noloyiqlik. Ularni ong ostida men katta pulga noloyiqman degan dastur turadi. Va bu dastur, bilasizlar, bizni ko'p dasturlarimiz yoshlikdan keladi. Va bu dastur o'sha yoshligida, kichkinalik vaqtida ularni ota-onalari, dadasi ko'p mehnat qilgan ovqat yedi. Sizlarda bo'lganmi shunday holat? Eslab ko'ring. Mehnat qilgan ovqat yedi deyishganmi ota-onalaringiz? Sen ko'p mehnat qilishing kerak pul topish uchun deyishganmi? Kim bo'lar deng? Avlodingda boy bo'lmagan, sen boy bo'larmi deng? Ja, bo'lsang bitta ishchi bo'lasan-da dadangga o'xshab, onangga o'xshab deb aytishganmi sizlarga? Shunday holatlar sizda bo'lganmi? Bir-bir-birni bosganlar, iltimos plus bosib yuboringlar, agar bo'lgan bo'lsa, minus bosib yuboringlar, agar yo'q bo'lsa. Demak, noloyiqlik dasturi yoshlikdan chiqadi. Va yoshlikda ko'p holatlarda dadasi, onasi ko'p ishlash kerak, ko'p mehnat qilish kerak, shunda pul topa olasan, ko'p mehnat qilgan ovqat yedi degan gaplarni aytib, bolani, ya'ni o'sha yoshligida o'sha bolani, o'sha mijozini noloyiqlik dasturini ongiga singdirib qo'ygan. Mijoz ishlaydi, harakat qiladi, harakat qilmaydi emas, harakat qiladi, ishlaydi, lekin bor yo'g'i bir kosa ovqat bir oylik faqat shu qorniga yetsa ustiga yetmaydi, ustiga yetsa qorniga yetmaydi. Buni sababi ayni o'sha noloyiqlik dasturi. Aynan noloyiqlik dasturi to'sqinlik qiladi. Endi bunday mijozlarimdagi noloyiqlik dasturini o'zgartirib, katta pullarga loyiqman dasturiga almashtirilgandan so'ng ajoyib o'zgarish bo'ladi. Bu mijozlarning hammasida dastur o'zgargandan so'ng mehnatini evaziga katta daromad hayotiga kirib keladi. Ya'ni ming-ming dollar pullar kirib keladi. Oddiy bitta noloyiqlik olinadi, o'rniga men katta pullarga loyiqman dasturi chuqur trans holatida yuklanadi. Yuklangandan so'ng esa bu insonda hayoti o'zgaradi. Mehnat qiladi, mehnat qilmaydi deganim yo'q. E'tibor beringlar, mehnat qiladi, harakat qiladi, lekin puli ham o'shanga yarasha katta-katta daromadga chiqadi. Zo'rg'a bir oyiga ustiga yetsa qorniga yetadigan, qorniga yetsa ustiga yetadigan pul topayotgan odamning daromadi 10 barobarga oshadi. Meni o'quvchilarimning ichida bunday o'quvchilarimiz juda ham ko'p. 1 million, 1.5 million oylikka ishlab yurishadi. Keyin noloyiqlik dasturini olib, o'rniga men katta pullarga loyiqman dasturi qo'yilgandan keyin puf etib uchib ketishadi. Haligi 100 dollar daromaddan 1000 dollar, 10 000 dollar, 5 000 dollar daromadga chiqib ketishadi. Mana bu oddiy narsa. Bitta dastur olinadi, o'rniga ikkinchi dastur qo'yiladi. Bu birinchi toifadagi, men tepada aytib o'tgan birinchi toifa.